Xo'p. Makka 4,5 ming aka. 4,5. Makka bug'doy aralash 4 ming. Bug'doyni o'zichi? 3 kilo 10 ming. Nomer qoldirasizmi? 94lik? Ayting. 448. Necha? 89 48. Доставка lar bormi? Tuman bo'ylab. Доставка lar bor ekan. Mayli, bozor bersin. Bug'doy nechi pul aka, opa? 3300. Aralashchi bug'doy makka. 3900. Makka ichi? 4900. 4900 deysizmi? Bu maydalangancha makkaydi. 5000dan a? Burada 100 ming qilib soyar. 100 ming beraman. Bu bug'doyda maydalangan nechi pul ekan? 3300. Bu arpachi? Arpa 3900. 3900 so'm. Nomer qoldirmaysizlarmi? Ayting, yo bu bug'doy mana deb aytavering, mana yemni. Qaysi? 7000 so'm tozasi. 7000 a? Ayting nomer. 94lik 94lik 289 289 87 87 50. 50. Доставка lar bor a? Bor, hammasidan bor. Ko'proq bo'layotgan bo'lsa, Yetkazib kam beramiz. Ha, yetkazib ham beramiz. Mayli, salomat bo'ling. Bug'doy nechi pul aka, yanga? O'zingizni ham oling. Aka, men hayit bilan tabriklab qo'ymoqchiman. Sayillar men ham hammaga Ha, xizmatlarni qilaveramiz xalqni. Ha, mana shu mashinada bo'laveradi, ha, mana shu mashinada. Ha. Ha, ismingiz nima? Kim deb To'rtta mashin bor. kim deb aloqa chiqsin ismingiz? Nodir ismim. Manzil qayda? Yangabod. Aha, mayli, salomat bo'ling aka. Bug'doyni ayting. Bug'doy 3400. 3400. Buchi? Bu 4000 aralash. 4000 ha? Makka? Makka 5000. 5000. 3400. Bu ham 5000. 3400, bu ham 5000 ha? Bu ham 5000. Bu ham 5000 mi? Yo'q, 6000. 6000 ha bu? Nomer qoldirasiz. Dostavka bor. Доставка bor. 93lik 357 06 77 ha? Доставка lar bor mana shu. Ha. Aha, kim deb aloqa chiqsin? Rahim akasin. Rahim aka deb aloqa chiqasizlar. Mayli, aka, bozor bersin. Bug'doy nechi pul ekan, bug'doy? 3400. Aralashchi? 3800. Makkayi? Bu makkayilarchi? Uchi? 5000dan ha? Nomer qoldirmaysan, bu maydalanganchi? Hamsayalik emas. 3400 so'm ha? Opa, necha kilo beradi sizga? Bular ham sizga qaraymi? Ha, bularni ham olib aytavering, ularni bunday narxini. 3600 so'm 3,5. 3600 so'mdan mana bu uchovi ha? Bulari buchi? Makkayniki? Makka 6000. 6000 ha? Endi nomer ayting. Yigit, buni nima qilmoqchisizlar? 90 YouTube'ga uyda. 94lik 240 88 92. Kim deb aloqa chiqsin? Mirzabek. Доставка lar bor aka. Tuman bo'ylab, xudo xolasa. Mayli aka, bozoringiz bersin. YouTube'ga qo'yasan. Ha, YouTube'ga. Narx-navosini ayta olasizmi? Najmiddin o'zi. Bunda sizga kepak qo'shmaymiz, kepak 8. Opa, narx-navosini ayta olasizmi? Aralash nechi? 5000. 5000? Aralashma 4000. 4000. Buchi bug'doy. 3400. Unisi makkachi? Makkalar 5000 hammasi. Mana bularchi? 3600 ga 3500. 3600. Nomer aytasizmi? 99 99lik 687 687 22 85 22 87 85 85 27 85 ha? Ha, доставка lar bormi? Gaplashaverasizlar. Ha, bo'ldi. Aloqa chiqarsak, qiziqqanlar bo'lsa, mayli, salomat bo'ling. Arpa nechi pul ekan, jo'ra? Ko'tarib beramiz. Narx-navolar bitta ayta olasizmi? Xolta kepak bering. Narx-navolar ayta olasizmi? Ha. YouTube'ga reklama ketyapti video. Arpa 4000. 4000. Bug'doy 3300. Aralashchi Aralash 4000. 4000. Bug'doychi? Makka. Makka hayalib ketdi. Makka 5000. Bo'lsa kelishtiraveramiz. Qa, bu anaqachasizmi? Shu yergachami? Makka 6000 20 48 ham beramiz. Bu xaltadalar 3 oyliklar 6000 so'm. 6000 so'm ha? Bularchi? 5000 dan ha? Xo'p. Endi nomer aytingizlar. 99lik 99lik 317 300 reklama kerak bo'lsa telefon qiladi. Hech kerak bo'lsa. Ha? 317 04 317 04 Ha, 71. Bu-chi bug'doylar? Maydalarga reklamaga, YouTube'ga reklama ketyapti. Bular narxi aytdingizmi? Osh ketdi. 150 qilsa qo'ymaydi. Bular ekan? Makkaga. Nima deysiz? 800 bo'ldi. 4800 so'm. 4800 so'mdan bular ham? Barimi? 4800 so'mdan. Bular 7000 so'mmi? Mamizchi? 7000. 7000 ha bular ham? Faqat Makkaymi? Makkay sotasizlarmi? Nomer qoldirasizlarmi nomer? YouTube'ga reklama. Shart emasmi? Yemlar necha puldan ekan yem? 3000. Bu bug'doychi? 3400 ga 3300. 3300 bu 2000 5900. 5900 bunisi shu bir xilmi bu ham? Bu ham shumi? 5000. 5000. Kunjarachi, kunjara ham sizlardan? 5900 so'mdan ha? Ha. Dastavkalar bor ha? Ha, nomer aytasizlarmi? Nomer. YouTube'ga reklama. 99lik 538 538 60 04. 64. Dastavkalar bor ha? Shunaqa yemlar. Yana nima? Shiloha ham bormi? Shiloha kepakmi bu? 80 ming ha? Bu-chi kilosi nechi pul? 5 ming? Hop, mayli bozorlar. Bu nechi pul? Kilosi? Bu kiloga emas, xaltaga beryapti. Xaltaga, ha? Xaltaga nechi pul? 80 ming. 80 ming bunisi? Bunisi ham 80 mingga 80 beryapti. nechi kilo kilosi? 25 kilo, to'g'ri. 25 kilo. Shiloha? 5 ming sotyapmiz, kelishtirib beramiz. Ha, kelishtirib. Arpa? Arpalar 4 ming so'm. Keyin mesni arpa. Keyin bu 5900 so'm. Kunjarani kunjara 5900 so'm, ha? Bor yemlar shumi yana qanaqadir yemlar sotamiz. Shular ha? Endi bor, olma tuxut. olma tuxut bor ha? Nechi pul? Xaltasi 70 ming, 23 kilolik. Aha, tonnagachi, kiloga, tonnaga gap. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz ha? Xo'p, nomer ayting. 93lik 93lik 061 061 51 51 34. 34 Yana bitta 93lik 93lik 214 214 36 36 37. 37. Bu dastavkalar qayerlargacha? Samarqand bo'ylab dastlab Samarqand bo'ylab dastavka bor ha? Xo'p, mayli, bozorlarimiz bersin jo'ra. Salomat bo'ling. Qiziqqan bo'lsa aloqa chiqarasan. Bu narnavon bilib o'tib ketaylik aka, bug'doy necha, makka necha pul ekan? 5000 dan. Bunisichi? Bunisi ham shumi? Bu nima edi? Mosh ha? Bu Atxot ya? Necha pul bu? Bu aralashchi? 4,5. Bug'doy. Arpangizchi? 4000 ha? Nomer qoldirmaysizlarmi? Xo'p, mayli, bozorlarimiz bersin.